Assalomu alaykum, O'zbekiston. Mani mehribonlarim, man aytganmanki, O'zbekistonni yuragiga подписаться bo'lganman man. Bizani sochimiz olinishi mumkin, bizani qayg'imiz qonashi mumkin, qaysidir joyimiz shilinishi mumkin, lekin yuragimizdagi дух imiz o'lmaydi. Qachon o'ladi? Yuragimizdagi дух imiz so'nadi, go'rga kirsak so'nadi. Birinchi очередь ga O'zbekiston rahbariyatidan manga juda ham katta rahmat deyman. Manga ishonch bergani uchun, mani qo'llab-quvvatlaganlari uchun hammalariga rahmat deyman. Hali gaplarim ko'p sizlar bilan, O'zbekiston, hammasini bitta-bitta sizlar bilan aytib boraman. Har bitta nima bo'lgan, nima qo'ydi, nima qildi, 3 oy davomiga mandan nima o'tdi, hammasini sizlar bilan gaplashib boraman. Inshaalloh aytaman. Sizlar mani kutdinglar. Mani kutganlar hali chiqib, yo'li davom etadi deganlar, man sizlar bilanman. Mani hali chiqmaydi, bo'ldi, ketdi deganlar, man ham sizlar bilanman. Man sizlarni ko'rib, u yuragingizdagi narsani g'ijilda man sizlarni to'g'irlayman. Man kelgan joydan boshlab ketaman man, inshaalloh. Sizlarga kattakon rahmat. Ota-onalaringizga rahmat deb qo'yinglar mani nomimdan. Hali bitta O'zbekiston har bitta joyga kirib chiqaman, inshaalloh. Salom alik qilib, mani kutgan ota-onalar, mani kutgan родной larimni yonimga gaplashib chiqaman har bittalaringiz bilan. Salom alik qilganlar, menga rahmat, tabrik yozayotganlarga har bittasiga yozaman. Juda kattakon rahmat. Kelgan joydan, yana kelgan joydan O'zbekistonni удар larni ko'rsatamiz. Eng kattasi, eng kattasi. Inshaalloh o'zlaringizni ehtiyot qilib, menga bergan поддержка laringizni yana davom ettirasizlar.